Endi Kelishdi nima? Jim turinglar. Eh, belgilangan to'ylar ham qoldi. Albatta. Bo'ldi. Dasturxon taylangan qizlar o'ylab qoldi. Uylanaman deb piyoz ekib, uylanaman degan yigitlar yana yostiq quchib qoldi. Molga bersang, mol yemay qoldi. Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. 9 oylab to'lg'og'ini kutdik-ya. Piyoz setka yurgagini kutdik-ya. Hammomlarni havas qildi bu yilki-ya. Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. O'zim aytib, o'z so'zimdan qaytaymi-yo? Orzu havas niyatlardan qaytaymi-yo? Oftoblarda kuyganimni aytaymi-yo? Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. Tekin bo'ldi, somsachi ham tiqib solar. Somsalar ham piyozlarga bo'kib qolar. Go'sht izlagan mijoz piyoz tutib qolar. Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. Qop-qop guring topildi-ku momolarga. Bosh og'rig'i bepul bo'ldi bobolarga. Voy dod dedik, kunlarimiz ne kunlarga qoldi. Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. 40 yilgacha alamim bor bu piyozda. Aqli borlar piyoz ekmang yana yozda. Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. Otam aytar, onam aytar nomi o'tsin o'l piyoz degan balosini. Otam aytar, qarg'ama qo'y ey onasini. Kelgusi yil ekamiz kartoshkani bobosini. Bu yil piyoz pul bo'lmay qoldi. To'ylar muborak, to'ylar qutlug' bo'lsin.